endi faqat borgan sari yangi ongizda savollarni hal qilishga o'tasiz chunki siz borgan sari kengayyapsiz siz siz u ongda emassiz lekin haliham u ongda qaysidir savollarni yopasiz ba'zida yoki kimdandir kutasiz yechimini qaysidir vaziyatizni yechimini kimdandir kutasiz siz u ongizda kimdir maslahati orqali qaysi savollarni yotgansiz lekin siz ongingiz juda yuqori hozir bu ongiizda savollaringiz yechimi umuman boshqa umuman siz maslahat so'rayotgan insonlar sizni bu ongizda emas ular o'zlarini formatini taklif qilishadi eslab qoling yangi format bu mavhum noma'lum u qanaqaligi mavjud emas ma'lum emas u yo'q hali ну siz yaratishingiz uchun berilyapti savol vaziyat vaziyatki eski ongizni yopish uchun emas kimdandir maslahat so'rab yoki eski tajribalaringizga asoslangan holatda yopishingiz uchun berilmayapti ongizni shu o'lchamida yangi formatni yaratib shu savolni hal qilishingiz uchun berilyapti bizaga har doim qulay tajribadan o'tgan variantni tanlash bilgan variantni tanlash sizga taklif qilinadi bir savol yoki vaziyat buni muammo deyish mumkin taklif qilinadi o't bu savoldan yangi formatingda o'ting o't deb taklif qilinadi shu paytda oddiy biz nima tanlaymiz bizga savol vaziyat berilganda man misol uchun pulsizlikka olaylikda oldin pulsiz qolganinizda vaziyatga qanaqa reaksiya bildirgan bo'lardiniz tushkunlikka tushardiz osmonga qarab yotardingiz ubu kimdan so'rardiz yoki nolerdigiz hammani qoralardiz rahbarizni o'zizni um, lanjligiizni ota onangizni qoralardiizda oldingi ongizda n o'sib boravergan sari siz уже hozir pulsizlik vaziyatiga tushsangiz butunlay boshqa reaksiyani bildirasiz butunlay to'g'rimi lekin har doim shunday nazar qilolmaysiz ongni kengaytirgandan ko'ra uni qisqartirgan osonroqda tupikka tushgan vaziyatlarda ya'ni uchi ko'rinmaydigan savollaringiz chiqib qolgan paytda ongni kengaytirgandan ko'ra uni toraytirgan osonroq oldingi uslubni ishlatgan ma'qulroq bo'lib qoladi kengaytirginiz kelmaydi yangicha nazarda qaragiz kelmaydi eski uslubda oldin qanday yotgan bo'lsangiz lanj qilib yana shunday yotasiz bu yoqqa bu yoqqa gqanaysiz yaqinlaringizdan so'raysiz yana noliysiz aksariyat shunday qilamiz aksariyat shunday qilamiz ya'ni eski formatda nima qilgan bo'lsak yana shuni qilamiz chunki ongimiz bilib qo'ygan u formatni har bitta burchagida nima borligini u formatni qulayligini komfortligini uni yechimi nima bilan yakunlanishini biladi hozir shunaqa osmonga qarab yotsam kimdir menga pul beradi yo onam yo akam voy bechora qiynalib ketibdi deydida pul beradi bilaman buni men mana shunday qilib yechib ko'rganman har bitta polkasini bilasiz u formatni sizga qulay o'sha formatda yana savolni yopish и sizga noqulay yangi formatni yaratish tupikka turgan joyingizda. tupikka turgan savollaringiz paytida bu sog'lik bilanman, bu pul bilanman, bu munosabat bilanman. nima bo'lishdan qat'iy nazar siz juda qiynalyapsizmi Oxir o'zigizni sezyapsizmi shu savol bilan bilingki shu savolni hal qilishga hozir ongiz yetmayapti kengligiz yetmayapti ongizni kengligi yetmayapti ayting shu paytda ha hozir bu savolni hal qilishga meni kengligim yetmayapti bu savol haqiqatda og'ir lekin men bitta qadam qo'ymayapman oyog'imni tirab olganman shu yer men qadam qo'yolmayapman oldinga oyog'imni shu yerda qottirib turib olganman meni hozirgi formatimda bu savolga javob yo'q javobi yo'q bu savolni deb turib olganman o'zi aslida aynan shuning uchun ham beriladi aynan sizda javobi yo'q savol beriladi siz bu savolni yangi ongizni hozirgi yuqori formatida yopishingiz uchun beriladi aynan bu savolni javobi yo'qligi uchun sizda beriladi borligi uchun emas bor variantni qo'llashingiz şey uchun emas yangi variantni yaratishingiz şey uchun beriladi ongizni kengaytirish uchun kengaygan formatigizni ishga tushirish uchun beriladi siz shunchaki tan ololmayotgan bo'lasiz o'zizni shu qadar kengligigizni lekin savol kelmaydi sizni qaysidir o'lchamiz shu ongda bo'lmasa eslab qoling demak savolni hal qilinadigan yuqori ongdagi o'lchamida sizni qaysidir qismingiz mavjud va shuning uchun bu savolni yarata oldingiz bu o'lchaminizni yopishingiz uchun chunki ongizda mana shu o'lchami mavjud siz yopa oladigan o'lchami mavjud lekin siz mana bu yerdasiz hali shu paytda ko'pchiligimiz nima qilamiz bu yerdamiz bu yerdagi savol bizga berildi nima qilamiz yechim yo'q deb tipirchilaymiz yo'q yechim buni hal qilib bo'lmaydi yer yuzida hech kim buni hal qila olmagan. Topik meni vaziyatim dunyodagi eng topik burchakka men tushib qoldim yopiq ko'chaga men tushib qoldim deymiz shu yerda tirmalaveramiz tirnalavramiz tirnalavuramiz balki demaymiz yoqqa chiqishdan qo'rqamiz hun savolni yarata olasiz sizni qaysidir o'lchamingiz mana bu buyoqdali uchun shu sí, savolni yarata olasiz savol so, yaraldimi shu mana bu yerda hal qilishingiz kerak emas bu yerda hal qilishingiz kerak sizga kengayishiniz uchun beriladi savol torayishingiz uchun emas ongizni toraytirib eski formatda hal qilishingiz uchun emas ongingizni kengaytirib yangi formatda hal qilishingiz uchun beriladi har qanday savol eslab qoling bu ongizni yangi imtihoni bo'ladi